Barchalarga assalomu alaykum azizlarim, sizlar bilan men Nova va Ey Maraz, nimaga mensiz video olmoqchisan? Iflos. Men sendan qutulamanmi o'zi yo'qmi? Obunachilar bilan endi so'rashib turgan joyim edi. Mendan qutulish uchun u Iflos. Amerikaga ketishing kerak, yo bo'lmasam Qishloqqa. Boshqa davlatgami? Ha, kelgan bo'lsang yaxshi bo'pti. Kel, sen bilan birga video olvoraylik. Sen bilan qiziqroq-da, to'g'risini Mayli, aytish kerak. mayli, men roziman. So'rash obunachilarimiz bilan. Hamma hammaga assalomu alaykum. Degan holatlarda biz boshlaymiz. Men qishloqiman. Mana shu qishloqdan kelganman. Hop. Hamma meni tushungan bo'lsa, o'yinni boshlaymiz. Ey, iflos g'isht, nima qilyapsan? Hamma bilan so'rash. Barchalarga assalomu alaykum. Sizlar bilan Nova MC va qishloqi yana bir bor so'rashdik. Qani bo'lmasam ko'p cho'zib o'tirmay videomizni Aslahalar boshlaymiz. meniki. Ha ha ha. Короче, ikkalamizga ham chiqdi. Endi olamiz, kiyamiz. Maraz, buni selucha yasashga ancha kichkina. Meni nima kattaligini e'tiborga olishmabdi, menim kattaligini. Sen semizsan-da, qishloqi semiz, g'ishtsan. G'isht. Uni g'ishtsan, nimaga G'isht. Qishloqlar nimasini o'g'irlayapsan, Maraz? Menga farqisi yo'q, g'isht. Ha, mayli, ketdik, bodring mosh. Bolalar, sizlar obuna bo'linglar, like bosinglar. Bu yangi kanal, tezroq 1000 ta obunachi qilib yuboraylik. Menga mol terisi kerak, mol terisi qo'ydan tushadi. Ha ha. Qishloqi fizika qonunlariga. Mana mol terisi tushdi, men nima deganim? Ha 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 ha. Qishloqi, qishloqi. Qishloqini kallasini eshik qisgan. Bu ovqat to'plab olaylik, keyin videoda o'qaman. Короче, mana shuncha ovqat to'plab oldik, endi daraxt chopishga go. Nega? Nima chopayotgan daraxt chopishing shart, sen odammisan? Sen g'ishtsan. Bodring bosh. Bo'lmasa chopamiz. O'zi qorin kalla. Biz mana shuncha daraxt va mana bu narsalarni o'zimizga yasab oldik. Qani bo'lmasam biz let's go tosh qazigani. Tosh qaziymiz, videoda qolamiz. Qishloqi pachaq. O'z kondan ham chiqib oldik. Mana 23 ta. Короче, 23 ta tosh qazib chiqdik. Endi bo'lsa biz tak yetak. Aytgancha, bugungi videomizdan katta maqsadimiz har bitta qismda bir kundan yasash edi. Ey ahmoq, nimaga versakni olib ketding? Ahmoq, menga kerak-ku. Ma ol versagingni tiqadigan joyga tiqib ol. Xasis. Hozir mana qilich ko'ryapsan, mana shu kiradi, yeniga kirib qaytib chiqadi, lekin asab buzma. Hozir kelsa chaqchaq qilaman. Yo-mayor. Qishloqqa orqangda creeper. Nega oldinroq aytmaysan? Men o'lgandan keyin aytmoqchimidik. Sen ham odammisan? Qishloqqa aka bir xayrlashib olaylik obunachilar bilan. Bir kun yashab bo'ldik-ku axir. Barchalarga bilan xayrlashamiz. Sizlar bilan Nova va Qishloqi bo'ldi. Qishloqqa xayrlashib qo'y. Hammaga xayr deyman. Bu Let's Play'ning ikkinchi qismini xohlasangiz, hop, iltimos sizlar obuna bo'ling. Obuna bo'lsangiz, 20 ta mavzu bir 30, 50, ana shuncha like yiqqandagi mayli bu videoning ikkinchi qismi chiqadi. Yo'q, yo'q, qishloqqa memchiga olishmaydi. 20 ta obunachi Yig'ishadi, yaxshi. Obunachilarga ishonamiz. Ha, videomiz tugadi.